O'shanda menda qizilni o'zi qolyapti. Assalomu alaykum o'rtoqlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Sizlarga hozir juda ham chiroyli двойка lar ko'rsatdim va Weberlarini assortimentlarini endi hozir albatta to'la turgan holatini ham bir ko'rsataman. To'g'ridan to'g'ri Boboshbek bozori mana. Zato Xitoyga o'xshab chiqibdimi? Xitoyga o'xshab chiqibdimi? Xitoy bilan birga bir chiqibdimi? Juda chiroyli chiqibdimi? Jinsi shimlari bilan. Bularchi? Bularchi? Mana ularchi mana. Mana ularchi mana. Xitoydagi bilan birga bir mana. Hammasi расцветка. Kimgadir kerak bo'lsa, заказ berasizlar, biz chiqarib beramiz. Mana bu двойка larimiz ham mana ularda. Жемчуг li. Siz azizlar uchun o'rtoqlar, eng hozir bozordagi Boboshbek bozorga keldim va bular kechki bozor boshlanib, juda kechqurun bo'libdi. Kecha kech qolib ketibman. O'shani hisobiga uncha ko'p yuklarni ola olmadim va video qila olmadim. Xudo xohlasa ancha muncha yuk oldim, olgancha. Endi hozir ishxonaga kirib, bir boshdan hamma yukni to'kib, sizlarga chiroyli qilib, bitta конкретно qilib video qilib beraman. Albatta video yoqqan bo'lsa, narx sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, Xudo xohlasa nechta nechtadan заказ bersalar ham biz доставка qilib, Xudo xohlasa bugun tayyorlab, ertaga chiqarib olamiz. Azizlar, masalan, shu Boboshbek bozori bo'ladi. Ko'pchilik ko'rmoqchi bo'lganlar uchun biz mehnatdamiz.